Assalomu alaykum do'stlar, Milliy bomb kanaliga xush kelibsiz. Hozirda o'z layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Ekran yoniga yaxshilab joylashib oling. Biz boshladik. Transfer Market sayti Markaziy Osiyo mamlakatlarining eng qimmat futbolchilarini aniqladi. O'z davlatining eng qimmat futbolchilari haqida gaplashamiz. Mazkur sayt transfer summasini 14 million euro baholagan. Romaning o'zbekistonlik hujumchisi Eldor Shomurodov mintaqaning eng qimmat futbolchisi hisoblanadi. Qozog'iston milliy terma jamoasi va Moskvaning CSKA klubi yarim himoyachisi Baxtiyor Zayniddinovning transfer summasi 3.5 million euroni tashkil qilmoqda. Aslida millati o'zbek bo'lgan bu futbolchi o'z vaqtida Eldor Shomurodov bilan birga Rostov sharafini himoya qilgan. Rossiya milliy futbol ligasi vakili NSA jamoasi himoyachisi Valeriy Kichen Qirg'izistonning eng qimmat futbolchisi hisoblanadi va sayt mutaxassislari uning transferini 800 ming euro baholagan. Bulgariyaning Lokomotiv klubi va Tojikiston terma jamoasi o'yinchisi Parvizjon Umarovning transfer summasi 600 ming euroni tashkil qilmoqda. Shuningdek, Bahraynning Al-Muqarraq klubining turkmanistonlik legioneri Ruslan Mingazov va Polshaning Lixiyasida o'ynayotgan afg'onistonlik Omran Haydari 500 ming euro bilan o'z mamlakatida eng bebaho futbolchi bo'lib turibdi. Sizlarga yetkirmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Kamtarona mehnatimiz uchun o'z ingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Siz bilan Milliy bomb kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.